Millar dasturiga Ko'kdala tumanining olis hududida joylashgan eski Anhor shifoxonasining ta'mir talabligi haqida murojaat kelib tushdi. Vaziyatni o'rganish va holatga aniqlik kiritish maqsadida biz shifoxonaga bordik. O'rganish ishlarimizga Ko'kdala tumani tibbiyot birlashmasi boshlig'i hamrohlik qildi. Ammo rahbarning bergan ma'lumotlari bilan xodimlarning ma'lumotlari ikki xil chiqdi. Aslida bu yer balinsa shifoxonaga mo'ljallanmagan bino bo'lgan joy. Shuning uchun boshqa joydan quriladi bilan surilib kelyapti. Balinsa boshqa joyga ko'chish kerak degan bilan gap bilan surilib kelyapti. Kasal yotmaydi terapiyada oyoqda. O'zi mutaxassisi ham yo'q, vrachlar ham yo'q. Bitta akshir ginekolog bor, pediatr vrachlar bor. Ambulatoriyada bo'ldi shu. Shifoxonada vaziyat haqiqatan da og'ir. Derazalar singan, devorlar o'pirilgan, tomdan esa ko'p miqdorda suv o'tmoqda. Pollarimiz yirtilib yotishini qarangiz. Necha yildan beri remontsiz mana bu xonani ko'ramiz. Tomchi oqib, suv bo'lib ketadi yomg'irda. Mana stol ustunlarimizning turishini qarangizlar. 87-yildagi stol ustunlar bular. Mana bu yerga yomg'ir yoqsa, suv oqib, pollar hamma joy suvga to'lib ketadi. Bundan tashqari tez tibbiy yordam tizimida ham jiddiy muammolar bor. Men-menda u sharoitni qo'limizdan kelguncha o'zimiz qilamiz. Mana shu quldan pechka yaqamiz, qiramiz. Xo'sh, bu hududda shifoxona ta'mirlash rejada bormi? Tibbiyot xodimlarini qiynayotgan muammolar qachon bartaraf etiladi? Shu kabi savollar bilan mas'ulga yuzlandik. Investitsiya loyihasiga kiritilgan bu. Qayta qurishga 3,5 milliard o'rtada summa bilan mana 2 ta zdaniya quriladi bu yerga. Tez yordam shoxobchasi hamda davolash bloki. 25 o'ringa mo'ljallangan davolash bloki quriladi. 2023-yilga rejaga kiritilgan. 2023-ning 2-chi anosigacha deyilgan kvartaliga. Tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i ta'mirlash ishlari 2023-yilda amalga oshirilishini aytmoqda. Ammo bunday sovuq va qirovli kunlarda tibbiyot xodimlarini jiddiy sinovlar kutib turibdi. Tomidan chakki o'tayotgan binoda hech bo'lmasa xodimlar uchun mavjud imkoniyat yaratib berish kerak. Millar voqealar rivojini kuzatib boradi va biz mavzuga yana qaytamiz. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev Qashqadaryodan tayyorlandi.